Qashqadaryoda suv bilan boshlanayotgan yangi tarix. Qarshi shahri endi nafaqat chiroyli go'shalari, balki zamonaviy suv sporti maskani bilan ham e'tibor markazida. Bugun Qashqadaryoda yangi suv saroyi ochildi va biz bundan juda ham xursandmiz. Suv saroyining ichlarini ko'rdik, juda ham zo'r, haqiqatda zo'r vibe'ni bera oladigan darajada ekan. Biz yurtboshimiz yaratib berayotgan imkoniyatlardan foydalanmasak juda ham noto'g'ri bo'ladi deb o'ylayman. Bunaqa imkoniyatlardan faqat foydalanish kerak, xursand bo'lish kerak, ularni ishlatish kerak xolos. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan 2024-yil 7-iyul kuni Toshkent shahrida ayrim obyektlarga amalga oshirilgan tashrif davomida berilgan topshiriqlar hamda 30-sonli bayon ijrosini ta'minlash maqsadida Qashqadaryo viloyatining Qarshi shahridagi Chaman mahallasi hududida zamonaviy yopiq suv sporti saroyi foydalanishga topshirildi. Men o'zim ham suv sporti bilan shug'ullanib turaman va ko'plab natijalarga erishganman. Prezidentimiz bizlarga yanada katta imkoniyatlar yaratib berayotganidan xursandman va buni biz mag'rurlanib kelgusida jahon chempionati, ya'ni olimpiada chempionlari bo'lishga harakat qilamiz va intilib qolamiz. Suv sport turini barcha yoshlarga tavsiya etmoqchiman, chunki hamma yoshlarni sog'lom turmush tarziga o'rgatish asosiy maqsad bo'lib kelmoqda. Hamma do'stlarimga tavsiya etib boraman. Men ham o'rganib sport darajamni oshirmoqchiman. Ochilish marosimida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Ijtimoiy himoya milliy agentligi hamda O'zbekiston Milliy paralimpiya qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari, World Aquatics byurosi a'zosi Shahnoza Mirziyoyeva, Qashqadaryo viloyati hokimi Murodjon Azimov, kasb uyushmalari hamda O'zbekiston Aquatics federatsiyalari raisi Qudratulla Rafiqov, sport vaziri Adham Ikramov, Milliy olimpiya qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari Otabek Umarov hamda mahalla faollari, murabbiylar va sportchilar ishtirok etdi. Suv sporti saroyida orqali suv sportchilarimiz ham, suzuvchilarimiz ham albatta mana shu katta karvonga, o'zbek sportini karvoniga o'zini hissasini qo'shadi albatta. Bunday joylardan albatta o'zbekni madhiyasini yangratadigan, dunyoga o'zbekning nomini taratadigan odamlar yetishib chiqadi, lekin gap faqat shunda ham emas. Bu yerda minglab qizlarimiz, suv parilari sog'lom, salomat bo'lib voyaga yetadilar. Suv parilarini sog'lom bo'lib voyaga yetishi, qizlarimizni, singillarimizni mana shunday go'zal bo'lib ulg'ayishlari bu mamlakat timsoli hisoblanadi. Qurilish ishlari to'liq yakunlanib, barcha asosiy va yordamchi infratuzilmalar belgilangan loyiha talablari asosida barpo etildi. Suv sporti saroyi mos holda jihozlangan bo'lib, unda asosiy suzish havzasi, balandlikdan sakrash havzasi, bolalar uchun 2 basseyn, fitnes va majlis zallari, media xonalari hamda yordamchi infratuzilmalar mavjud. Ushbu sport majmuasi hududda suv sporti turlarini rivojlantirish, yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini keng targ'ib etish hamda xalqaro darajadagi musobaqalarni o'tkazishga xizmat qiladi. Endilikda Qarshi shahri xalqaro suv sporti musobaqalariga mezbonlik qilish salohiyatiga ega hududlardan biriga aylandi. Bu esa nafaqat sport rivoji, balki turizm, yoshlar bandligini oshirishda ham muhim ahamiyat kasb etadi. Bu maskanda endi suv shovqini emas, g'alabalar sadosi yangraydi.